Bizning Xo'jaobod bank xizmatlari markazimizda jismoniy shaxslarga mikroqarz, ipoteka kreditlari, avtokreditlar rasmiylashtiriladi. Bundan tashqari, jismoniy shaxslar uchun bank plastik kartalari ham rasmiylashtiriladi. Markazimizda yuridik shaxslar hisob raqamlarini ochishligi hamda kreditlarni rasmiylashtirishligi mumkin. Shuningdek, mijozlar kassa orqali pullarni naqdlashtirishi hamda kassa to'lovlarini amalga oshirishligi mumkin. Xalqaro pul o'tkazmalari hamda valyuta ayirboshlash shoxobchasi faoliyati yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan.